Snayper o'zbek tilida ozroq aksent bilan gapirsa-da, oxirgi gaplarini juda chiroyli talaffuz qildi. "Vadim aka," dedi Barsva nihoyat yengilib. "Siz bugun butunlay boshqacharoqsiz. Ochig'ini aytsam, sizni taniy olmay qolyapman." "Sherzodjon," dedi Snayper dilkash ovozda. "Vadim akang yo'q endi. Endi mening ismim Abdulloh. Men musulmon dinini qabul qildim." "Yo'q, Vadim aka. Kechirasiz Abdulloh aka. Uzr, kechirasiz, bu xabar kutilmaganda shunga dovdirab qoldim." "Hijolat chekma, Sherzodjon. Men so'nggi oylar ichida ko'p narsani o'rgandim. Ko'p narsani tanidim. Ko'zim tirikligimda ochilishiga imkon bergan Allohga hamd bo'lsin. Men barcha savollarimga javob bera oladigan manbani topdim. Bu muqaddas Qur'oni Karim kitobi ekan. Hayot falsafasi esa Alloh amr etgandek yashashdan iborat ekan. Farz va sunnatlarga amal ekan. Bu shuncha yillar ichida o'qib o'rganganlarim natijasida to'plangan savollarimning yakka javobi. Boshqa javob yo'q. Men yaqindagina kalima keltirib musulmon bo'ldim. Bunga guvohlik bergan dindoshlarimizning aytishlaricha, hozir onadan yangi tug'ilgan go'dak kabi pok bo'lganmishman. Sherzodbek, mening hayot kitobimning yangi sahifasi ochildi. Top toza. Men hammasini boshidan boshlamoqchiman. Shu sabab hayotim davomida yiqqan tergan hisobimdagi barcha pullarni mehribonlik va qariyalar uyiga ehson qilib yubordim. Hozir qo'limda ozgina pul qoldi xolos. Qo'ng'iroq qilayotganimning sababi shu edi. Agar qo'limdagi pulga chipta olib Toshkentga yetib borsam, meni ishga olasanmi? Masalan, haydovchi qilib. Bu ish yaxshigina qo'limdan keladi. Endi u tarafga qaytmoqchi emasman. Qolgan umrimni tinch, osuda va o'zgalarga yaxshilik qilib, savob to'plab o'tkazmoqchiman. Shunga nima deysan? Bars shuncha yangilik qarshisida hayratga tushib qolgan edi. Ammo tezda o'zini qo'lga oldi. Abdulloh aka, xush kelibsiz safimizga. Sizni eng birinchi reys bilan kutib qolaman. Harakatingizni tezda qiling. Bu yerda qiladigan ishlarimiz ko'p. Boringa shukr, boringa. Sizning ham boringizga shukr aka. Usal Anhorga yetib kelganida kun choshgohga yaqinlashib qolgan edi. Usal o'zining u yerdagi xos xonasiga qadam qo'yar ekan, cho'ntagidagi telefoni jiringlay boshladi. Usal behafsalalik bilan telefonini cho'ntagidan olib ekraniga qaradi. Yo'qlaguvchi batka ekan. Usal batkaga xushlamayroq bog'landi. "Ha, nima deysan?" Batkaning ovozi xavotirli edi. "Oka, qayerdasiz? Tez qoching, tez. Jinoyat qidiruv bo'limidagilar yigitlarni qo'lga olishibdi. Meni ham quvlab kelishyapti." Qovun arang oxirgi xabarni yetkazishga ulgurdi. Aytishicha, Rossiyaga borayotgan yuk avval boshidan qopqon ekan. Barsning yigitlarining hech biri bizga sotilmagan ekan. Barcha ishlar videoga olinib yig'ilib yurgan ekan. Yarim soat oldin Rizo og'ani ham olib ketishibdi. Juda katta yuk bilan qo'lga tushibdi. Oka, tezda yashirining. U bu toqboqqa chiqib keting darhol. Mamlakatdan chiqib ketish chorangizni keyinroq qilarmiz. Usalning a'zoi badanidan sovuq ter chiqib ketdi. Kim? Meni sotgan kim? U telefonga qarab bo'kirdi. Hozircha bilmayman. Ammo oramizda ularning odami ko'pdan bor ekan. Hozir buni o'ylaydigan vaqt emas, tezlashing. Aks holda bizga qo'yiladigan muddalar bilan umrimiz turmada chirishi aniq. Oka, bo'ling. Aloqa to'satdan uzildi. Usal yuragini ushladi. Batka ham qo'lga tushdi. U batkaga qaytib qo'ng'iroq qilishga botina olmadi. Shosha-pisha knyazning raqamini terdi. Ammo uning telefoni o'chiq edi. Usal knyazni kelishtirib, bolaxonador qilib so'kdi va tezda xonaning to'riga otildi. U yerdagi devorga ko'rinmas qilib ishlangan seyfni barmoq izlari yordamida ochib, uning eng pastki qismidagi ryukzakka seyfdagi pachka-pachka qilib taxlangan bor dollarlarni shosha-pisha sola boshladi. Usal ryukzagi bilan tashqariga otildi.
yuragi hapriqqancha mashinasini o't oldirib, yo'lni shahar tashqarisiga burdi. U katta halqa yo'liga tushib olgach, oyog'ini gaz pedaliga qattiqroq bosdi. Yo'l yo'lakay ketar ekan, xayolidan Batkaning oxirgi so'zlari aylanib o'taverar edi. Bizga qo'yilgan moddalar bilan umrimiz qamoqda chirishi aniq. Uyushgan jinoyatchilik, korrupsiya, qasddan qilingan qotillik, davlat mulkini o'zlashtirish, soxta ma'lumot tarqatish, inson huquqlarini poymol qilish, nomusga tegish. Usal o'zi qilgan jinoyatlarini bir boshdan qayd qilinsa, yozib qo'l tolishiga shu topda iqror bo'ldi. Bularni o'ylab dahshatga tushdi. Boshiga qattiq og'riq turdi. Shu payt uzoqdan unga qo'lidagi tayoqchasi bilan to'xtang ishorasini qilayotgan ikki nafar yo'l patrul xizmati xodimlariga ko'zi tushdi. Tamom bo'ldim. Usalning boshiga shu o'y keldi-yu, alamdan ingrab yubordi. U nima qilishni bilmay, mashinasini asta-sekinlata boshladi. Ammo oxirgi lahzalarda fikridan qaytdi va gazni bor kuchi bilan bosdi. Usalning hujjatlarini shunchaki tekshirib ko'rmoqchi bo'lgan yo'l patrul xizmati xodimlari uning bu ishidan sarosimaga tushib qoldilar va bu yerda bir gap borligiga shubhalari qolmay, darrov ta'qib qilishga tushdilar. Usal jon jahdi bilan qocha boshladi. U yo'l qoidalariga amal qilmay, o'zidan oldingi mashinalarni birin-ketin quvib o'ta boshladi. Shu tariqa 10 daqiqacha manyovr qilgach, uning yo'lidan yuk mashinasi chiqib qoldi. Usal bu mashinani ham quvib o'tib, undan o'tib ketmoqchi bo'ldi. U signal bergancha keskin harakatlar bilan yuk mashinasining yo'liga chiqaman deganda, uning oldida ketayotgan yana ikki nafar, biri eskigina Jiguli, ikkinchisi Cobalt bo'lgan mashinalar tiqiniga tushib qoldi va tezlikni nazorat qila olmay Cobaltga borib urildi. To'qnashuv natijasida Usalning Mercedes'i yo'lda aylana turib, hozirgina o'zi quvib o'tgan yuk mashinasiga borib urildi. Bu hodisa shunchalar tez sodir bo'ldiki, unda ishtirok etuvchilarning o'zlari ham bo'lib o'tgan voqealar xuddi tushlarida kechgani kabi yomon tush ta'sirida uyg'ongan kishi holatiga tushib qoldilar. Izma-iz ta'qib qilib kelayotgan davlat avtomobil nazorati xodimlari uchun ham bu hol kutilmagan bo'ldi. Ammo ular hushyorlikni qo'ldan bermay, darhol ishga kirishdilar va Usalga yordamga shoshildilar. Usal o'tirgan Mercedesning old tarafi majaqlanib ketibdi. Usal o'tirgan haydovchi o'rindig'i va rul uni mahkam qisib qo'ygan. Mashinaning old kapoti deyarli yo'q bo'lib ketgan edi. Usalni mashinadan shunday chiqarib olishning iloji bo'lmadi. Maxsus xizmat xodimlarini kutishga to'g'ri keldi. Ular kelib, mashinani bo'laklarga bo'lib ajratganlarida, navbatda turgan tez yordam shifokorlari qop-qora qoniga belanib yotgan Usalni darhol o'z mashinalariga oldilar. "Hali tirik ketdik," deya baqirdi voqea boshida barini kuzatib, nazorat qilib turgan shifokor yigit haydovchining yonidagi o'rindiqqa otilib kirar ekan. Mashinaning aylanma signallari yo'q. Shoshilishimiz kerak. Usalni operatsiya qilgan shoshilinch tez tibbiy yordam markazi jarrohi Qahramon Sobirov bemorning palataga olinganidan xabar topib tashrif buyurgan. Qarshisida turgan jinoyat qidiruv bo'limi xodimlarining savollariga batafsil javob berishga intilar edi. Bemorning boshidan kechirgan og'ir jarrohlik amaliyoti muvaffaqiyatli o'tgan. Oradan o'tgan bir hafta davomida tanasidagi ko'plab jarohat olgan ichki a'zolari tiklanish jarayoniga o'tdi. Ahvoli borgan sari stimullashyapti. Aytingchi, biz bemor bilan qachon ko'risha va gaplasha olishimiz mumkin? Qahramon Sobirov biroz taraddudlanib qoldi. Ko'rishga yo'q, umuman monelik qolgani yo'q. Ammo gaplashish tushunmadik. Bemor yo'l transport hodisasi natijasida xullas endi u gapira va harakatlana olmaydi. U hatto o'tira olmaydi ham, ammo eshitadi. Uning shu darajada yashab qolganligining o'zi mo'jiza. Men sizga aytsam,
eng oxirgi xulosani aytsam, Narimon Rustamovich to umrining oxirigacha to'shakdan turmay kun sanab yashashga majbur.